o'zini olib borib yoki alkogolga yoki sigaretga yoki aroqga yoki narkotikka yoki sergiga borib mana shundoq qilib yoki k borib o'zini mana shundoq qilib boylab keladigan mana shunday o'zini qaram qilib qo'yadigan shaxs buzilishi turini qaramlik shaxs buzilishi deb ataladi qaramlik shaxs buzilishi o'zini boylab turgan yo telefondan o'zini boylab turgan kasallikdan o'zini boylab turgan ekspe o'ynidan o'zini boylab turgan qimordan sevgidan shundoq e, o'zi mana shu qaram bo'lgan narsani olmaydi mana alkogolga o'zini qaram qilib qo'ygan mana telefonga qaram qilib qo'ygan sigaretga qaram qilib qo'ygan narkotikga qaram qilib qo'ygan e, ijtimoiy tarmoqlarga mana shu o'yinlarga ovqatga haram qilib qo'ygan va menda kasal bormi degan o'zida har narsani qidiraveradigan hamma narsani qaramlik bilan o'lchaydigan shaxs turini biz judayam hayotda ko'p ko'ryapmiz umuman olganda bu shaxs buzilishi bitta o'sha insonni emas moliyaviy qaramlikni sog'lik qaramligini narkotikka bo'lgan qaramlikni oilaga ziyonet yetishi yet, sevgiga bo'lgan bir insonga bo'lgan qaramlikni paydo qiladigan turdir bu insonlar hozir mana shu joyda yasha olmaganda virtual olamda o'zining olamida qaram olamda boy bo'lib ketishni o'sha olamda faxrli bo'lib ketishni o'sha qaram olamni ichida lazzatlanishni yaxshi ko'rishadi ular qaramlikni ichiga kirib lazzat topishadi alkogol qaramligini ichiga ular e, narkotik qaramligini ichiga sevgi qaramligini ichiga ular e, aytaylik mana shu sigaret qaramligini ichiga kirib olib lazzatlanib yashtishadi ular to'xtashadi ular to'xtaydi to'xtaydigan biz hozirgacha psixiatrlar bilgan yagona to'siqni otib endi ularda judayam og'ir ko'rinishdagi psixikani buzilishlari qo'rquvlar vahimalar uyqu uh, yo'qliklari holsizliklar miyaga fikr kelmasligi hissizlik kabi og'ir holatlar paydo bo'ladi qaramlik ayniqsa o'sha eksbet o'yiniga yoki qimor o'yiniga qaramlik pulga bog'liq qaramlik bo'lsa ular millionlab qarzga botib ketadilar yillar davomida topib boylik <malliq> orttirdim degan joylarida o'sha boylikni boy berishni boshlaydilar miya qo'ymaydi miya har kuni qo'ymaydi bitta narsani o'ylaydi shuni bajarmading shuni bajarmading san qaramsan o'shani bajarib kelgin o'shanga pul tikkin va yaxshi bo'lib qolasan endi o'sha bo'shliqni to'ldirish uchun yana o'ynashga o'sha bo'shliqni to'ldirish uchun yana sevgi topishga bittasidan qutulib turgan holatda ikkinchisiga bitta aroqdan qutulgan holatda boshqa qaramlikka o'tib ketaveradilar bularga osonmas bularni yaqinlariga ham osonmas bizni sizga mana shu gaplarni aytib berishimiz o'zi bizga ham osonmas chunki bu odamlarni yuzi ochilgandan keyin o'zi haqida ma'lumot bilgandan keyin nima qilay degandan keyin kimga murojaat qilay qanday yaxshi bo'lad degandan keyin bularga de osonmas yengib o'tish shu kasallikni o'sha qaramlikni o'sha o'zini boylab qo'ygan narsani kesib o'tish yaxshi deb o'ylaysizlarmi albatta g'ururni albatta irodani albatta e, o'zini shunaqaligini tashqaridan ko'rishni talab qiladi cho'ntagi e, e, putur yeydi oriyati putur yeydi bularni bulardan o'sha sigaretni alkogolni sasi hidlari chiqishni boshlaydi faqat sasi hid tanasidan emas gap so'zdan chiqishni boshlaydi bular qo'rquvni yengish uchun ichadilar bular xavotirni yengish uchun ichadilar bular uxlaymanmikan deb ichadilar bular o'sha miyam o'ynashdan to'xtarmikin deb ichadilar bizga murojaat qiling sizni xarakteringiz o'zgarsagina siz dunyodan zavqni topishni o'rgansangizgina sizni qaram qilib mana shunga qaram bo'lganingdagina lazzatlanasan aroq ichganingda lazzatlanasan sevgini o'ylaganingda lazzatlanasan xbet o'ynaganingda mazza qilasan sigaret chekkaningda biroz tinchlanib olasan degan narsani tashlash siz uchun qiyin bilaman ammo boshqa yo'liz bormi sog'lik muhimligini tushunib qoldingizku demak bizga murojaat qiling xarakterterapiya kursimiz siz uchun bu bir kunda bo'ladigan ish emas siz irodangizni mustahkamlashingiz o'zizni oldingizga maqsadlar qo'yishingiz bu holatdan chiqib ketaman oltmishda yetmishda sakson yoshda ham man sog'lom yashayman degan fikringiz bo'lsa bu kasalliklar sizni qandli diabetga qon e, tomirigiz kasalliklariga yuragingizni kasalliklariga miyadagi e, doimiy e, e, uxlamaslik holatlarini to'g'irlashga olib kelishini xohlasangiz murojaat qiling to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz faqat telegram orqali hamda mana shu testdan o'ting sizda qaysi darajada ekan chiqib keta olasizmikin murojaat qiling mana bu qo'ng'iroqchani bosib qo'ying doktor zeminso nuqta uz saytida testdan o'tishingiz va sizda qanaqa holat borligini aniqlab olishingiz mumkin